Aholining qisqich mavsumida issiqlik energiyasiga bo'lgan ehtiyoji oshib, gazlashmagan hududlar ko'mir mahsulotidan keyin foydalanadi. Bu jarayonni sifatli tashkil etish maqsadida viloyatda zaruriy chora-tadbirlar belgilangan. 2023-2024 yillar qisqich mavsumini betalafot o'tkazish maqsadida aholi xonadonlariga 146 ming tonna ko'mir mahsulotlari yetkazib berilishi rejalashtirilgan bo'lib, ko'mir ta'minoti masalati cheklangan jamiyati filiali tomonidan bugungi kunga qadar 84 ming tonna ko'mir mahsulotlari yetkazib berilgan. Ya'ni ko'mir mahsulotlarini tarqatish ishlari ko'mir ta'minoti masalati cheklangan jamiyati filiali mutasaddilari tomonidan samarali amalga oshirilmayapti. Ishlar o'z holiga tashlab qo'yilgan. Bu haqda viloyat hokimligida o'tkazilgan muhokamada Erkinjon Turdimov bildirib o'tdi. Ko'mir ta'minoti filiali tomonidan bugungi kunga qadar 57% ko'mir mahsulotlari yetkazib berilgan. Misol uchun Samarqand shahrida 2%, Nurobod tumanida 21%, Kattaqo'rg'on tumanida 31%, Qo'shrobod tumanida 34%, İştihan tümanda 36% kömür mahsulları tarqatilgan xolos. Hakimli o'rinbosari bor, mahalla bo'limlari bor tumanlarda. Kim shug'ullanadi bu bilan? Ko'mirga bo'lgan ehtiyojlar shakllantirilgan bo'lsa-da, ko'plab mahallalarda ko'mir mahsulları bugungi kunga qadar yetkazib berilmagan. Nima, ushbu mahallalar ko'mirsiz o'tkazadimi qishni? Bulardan tashqari, hisobotlarda yetkazib berilgan deb ko'rsatilgan ko'mir mahsulları ham aholiga imtiyozli narxlarda yetkazib berilmasdan ko'pgina hollarda ombor mudirlari tomonidan talon-taroj qilinmoqda. Hokimlar, sektor rahbarlari tomoshabin. Ko'mirni qancha kerak bo'lsa shuncha olib yetkazib beramiz. Hammasini tarqatish kerak. Ostonada qish eshik qoqmoqda. Shunday bir paytda gaz yetib bormagan qishloqlar aholisini arzonlashtirilgan mahalliy ko'mir yoqilg'isi bilan yetarli miqdorda ta'minlash hukumatning asosiy diqqat markazida turibdi. Shunday ekan, mahalla fuqarolar yig'inlari tomonidan ko'mirga bo'lgan ehtiyoj aniqlanib va tegishli ro'yxat shakllantirilgan. Mahalliy hokimliklar ushbu ro'yxatlar asosida hududiy ko'mir omborlariga buyurtma berib, ko'mir tarqatish ishlarini yaxshi tashkil etilmaganligi mas'ullarga ko'rsatib o'tildi. Muhokamada ko'mir omborlaridan mahsulotlar tarqatilishi borasidagi qo'pol xatoliklar, o'zlashtirish kabi holatlar kuzatilayotganligi ham ma'lum qilindi. Jumladan, Maroqand ko'mir ombori mas'ullari tomonidan Nurobod tumanidagi mahallalar aholisiga ko'mir mahsulotlari tarqatilganligi to'g'risidagi reyestrga 263 tonna ko'mir mahsuloti qo'shib yozilganligi, Pastarxom tumanida ko'mir mahsulotlari bilan ta'minlash tartibi to'g'risidagi nizomga rioya etilmagan holda tegishli ehtiyojlar shakllantirilmasdan 1225 tonna ko'mir mahsulotlari sotilganligi, shuningdek, Kattaqo'rg'on ko'mir ombori tomonidan ham 65 tonna ko'mir mahsulotlari qo'shib yozilganligi bo'yicha mas'ullar hisoboti tinglandi. Ushbu holatlar bo'yicha to'plangan ma'lumotlar huquqni muhofaza qiluvchi idoralarga taqdim etilishi belgilandi. Xalqimizda qishning bir kuni yilga tatiydi degan purma'no gap bor. Bu bejiz aytilmagan. O'tgan yilgi kutilmagan anomal sovuq ham bu so'zning tagida chuqur ma'no borligini ko'rsatdi. Bo'lg'usi qishda ijtimoiy himoyaga muhtoj oilalarning ko'mirga bo'lgan ehtiyojini ta'minlash uchun ko'mir mahsulotlarini o'z vaqtida yetkazib berish kechiktirib bo'lmaydigan vazifalardan biri ekanligi muhokamada bildirib o'tildi. Yakunda mutasaddilarga qisqa muddatda kamchiliklarni bartaraf etish borasida aniq topshiriqlar berildi.